Mana, akalar, ichki регулировка ga olib qo'ygan Damazimizni ham ishlarini bitirib berdik. Suyunbek, ochib ber. Ko'rishlaringiz mumkin, mana bitta barmoqda ochilib yopilyapti orqa eshigini ham. Mana, akalar, orqa tomondan ko'rsataman. Mana, orqalari ham chiqib qolmagan. Hamma yeri ichida. Mana, akalar, bitta barmoqda ochilib yopilyapti. И bu eshigimizga orqa bagajlarini bonusga qilib berdik. Orqasini ham ochib yopib ko'rsat. Mana, akalar, ko'rishlaringiz mumkin. Orqa oldilari ham ochilib yopilyapti. Shopir eshiklari ham. Mana, akalar, ko'rishlaringiz mumkin, bu eshiklar ham bitta barmoqda ochilib yopilyapti. Mana, akalar, ko'rganlaringizdek eshik регулировка larini chiroyli holatda qilib berdik. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqingizlar.